Ayolingiz sizga turmush o'rtoq bo'lib kelgan paytida, kelinlik paytida eslang, qanaqa chiroyli edi. Qanaqa sarvi qomat edi. Siz ko'rayotgan o'sha sarvi qomatlardan ham sarvi qomat edi. Siz o'sha internetda tomosha qilib o'tirgan go'zallardan ham go'zal edi. Sizni bolalaringizni tug'aman. Nima? Sizni zurriyotlaringizni dunyoga keltiraman deb to'lg'oq azobiga chidab, tishini tishiga qo'ygan paytda tishlari suvib. Kechalari yarim tunda uyg'onib, bolangizga alla aytganda ko'zlari qizarib, bedorlikdan, uyqusizlikdan ko'zlarini Xolasi, achiqi. Qoshidan qosh berdi. Achiqi. Ko'zidan ko'z berdi, yuzidan nur berdi. Ana endi aytingki, sizni ayolingizdan go'zali bormi?